Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, ukalar. Salomatmisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Inshaalloh biza, Xudo xolisa, xizmatga ketyapmiz. Alloh nasib qilsa, Chorvoqqa. Alloh nasib qilsa, Xudo xolisa, o'sha yerda xizmatimiz bor edi. Chiroyli qilib so'yib, biza maydalab, nasib qilsa. Mana qo'chqorimizni ortib olganmiz. Jonivor o'zi ham juda sifat qo'chqor. Xudo xohlasa, video обзор qilishga harakat qilamiz. Alloh nasib qilsa, qo'chqorga baho berib qo'yadigan darajada qo'chqorlar ekan. Fikringlarni bemalol izohlarda qoldirasizlar, Xudo xohlasa. Alloh nasib qilsa, shu qo'chqor ishqibozchiligi so'yib, biza maydalab удар qilib beriladi deydi-yu. Shunaqa qilib beramiz, Xudo xohlasa. Через Salomat 500 bo'linglar. Метров поверните направо.